Hocalar biz ictimai tarmoqda kanallarimiz bor. Davlatim otam, jannatim onam degan. Shunaqa yaxshi kunlarida ota-onalarimizni xursand qilamiz. Shu musofir yurtga farzandlar nomidan. O'zimiz ota-onamizdan boshlaganmiz shu ishlar. Onajon duo qiling bizam bizni ham shu kunlarga yetkizsin bizam ota-onamizni hojilarga jo'natadi. Amin. Avvalambor Allohga qo'shganingizdan qo'shakaringlar, oltin boshlar omon bo'lsin. Hamisha elda xizmatini qilinglar. Sizlar shikar farzandlaringizni birgalikda tarbiya qilib, sizlarda farzandlaringizlar ham shu ota-onalarni hurmat qilgandek, sizlarni hurmat qilgandek, sizlarni ham hurmat qilsin. Hojilarga jo'nasin, hojona, hojatda bo'lishga sizlarga ham nasib qilsin. Ishlaringizlar ilgari bo'lsin. Hamisha tan joningizlar sog' bo'lsin. Hamisha elda xizmatini qilib yuraveringlar. Oltin boshlar omon bo'lsin. Allohim tundikim balosidan, tundikim balosidan, balakatlardan o'z panohida o'zi asrasin. Allohim yaxshilarga yondashtirsin, yomonlardan uzoqlashtirsin. Allohim topganinglarga Alloh xayr baraka bersin. Topganinglar hamisha yaxshi kunlarga nasib bo'lsin. Allohim ichganinglar sharob bo'lsin, minganinglar biroq bo'lsin. Allohim Allah'ım hamisha Allah kurtuldan ahıda bolilar. Amin, amin, amin. Ya Rab, ya Rab, ya Kerim, ya Kerim, ya Celal ve Kerim. Rahmetke ya Rahman, Rahimin. Rabbena etine fi dünya hasenata. Vakil kirete hasenata nekine azab anlar. Rahmetke ya Rahman, Rahimin. Hamisha Allah'ım. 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 Allah'ım.